Shunaqa bir hayollari cheksiz tanishinglar bormi? Tek ko'siz oyga chiqib, oyog'ini sangullatib o'tirgisi kelib qoladi-yu. Mana shu menda ham borda bitta xuddi shunaqasi. Bunday o'tirib olib, meni ota-onam o'zi asli millionerlar. Faqat hozir meni sinashyapti-da bular. Haligi pul kelganda kibrga berilib, ana qolib ketmaslik uchun, boylikni ko'tara olmay qolmaslik uchun sinashyapti. Bir kun oz qoldi, syurpriz qilishadi menga. Oy, sen O'zbekistondasan, unaqa syurpriz bo'lmaydi. Bu bittadan bitta velosiped olsa ham birpasdan maqtan. Ha, mancha yoluvdik, ha, deb birpasdan maqtan intervyu beradigan zamon bo'lyapti hozir. Hech kim unaqa emas. Yo'q. Oz qoldi, oshna, shu kunlarga ham yetamiz. Bir kallasiga kelib qoladi keyin hali haqiqat. Bunday o'tirib siqilib qolib, hali haqiqatligini bilib qolib. Nahotki shu meni urug'imda mengacha mashincha odam yashagan bo'lsa, yettita pushtimda hech kim bir boy bo'lishga harakat qilmagan, menga qolib ketgan. Tek ko'siz ashi bolalar mas yaxshi taklif chiqsa, ichki yomon olib boradigan bolalar.